Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari Rasul Kusherbayev, Abdurashid Abduqodirov va Jamshid Pirmatovning yo'l harakati qoidalariga kiritilgan o'zgartirish bo'yicha maqolasi Rasul Kusherbayevning Telegram kanalida e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 9-apreldagi 292 sonli qarori bilan yo'l harakati qoidalariga o'zgartirish kiritilgan edi. Unga ko'ra, jumladan, kunning yorug' vaqtida barcha avtomobil transport vositalari yaqinni yorituvchi chiroqlarni yoki kunduzgi signal chiroqlarini yoqib harakatlanishi shartligi belgilandi. Aynan ushbu kiritilgan o'zgartirish ko'pchilik fuqarolar tomonidan norozilik bilan qarshi olinib, bunday o'zgartirish kiritishga asoslar yetarli emasligi, transport vositalarining bugungi kundagi texnik holati mos kelmayotganligi kabi e'tirozli fikrlar bildirilmoqda. Jumladan, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlariga ham saylovchilar tomonidan shu mazmundagi ko'plab murojaatlar qilinmoqda. Biz bu o'rinda yangi hujjatning ishlab chiqilishi va qabul qilinishidan asosiy maqsad haydovchi va piyodalarning xavfsizligini ta'minlashda yuqori natijalarga erishish nazarda tutilganligini e'tirof etamiz. Ammo yuqoridagilardan kelib chiqib ushbu masala bo'yicha quyidagilarni xulosa qilish mumkin. Birinchidan, bizning sharoitimizdagi bunday qarorni qabul qilishda bir qator o'ziga xos xususiyatlar inobatga olinmagan. Jumladan, O'zbekistonda yil davomida sutkaning asosiy qismi yorug' vaqtga to'g'ri kelishi sababli piyodalar va yo'lovchilarning harakatlanishida inson ko'zining atrofni to'liq ilg'ab olishi uchun quyosh yorug'ligining yetarli ekanligi. Ikkinchidan, mamlakatimiz iqlim sharoitini inobatga olsak, yil davomida kunlarning asosiy qismi issiq, yog'ingarchilik kam, tuman va havo kam bulutli mintaqa ekanligi inobatga olinmagan. Masalan, Moldovada bunday tartib faqat qish mavsumida amalga kiritilgan va tartibni buzganlik uchun jarima choralari qo'llanilmaydi.